Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari. Qarshimda turgan bolgarka nosoz ahvolga tushgan. Nosozligi shundaki, apparat umuman ishlamayapti jim. Ochamiz. Endi ketma-ketlikda tekshirishni boshlaymiz. Knopka ishlayapti. Xo'sh. Taxminim bo'yicha оборот sxemamiz ishlamayapti. Endi bu оборот sxemani hozir menda bor. Mana buni qo'ysam bo'ladi, lekin buni birinchi video obzor qilib qo'yganimdan keyin qo'yaman. Chunki sizlarda bu оборот sxema zapchasi bo'lmasligi mumkin, оборот regulator bo'lmasligi mumkin. Lekin buni оборот regulatorsiz ishlatsa bo'ladigan usullari ham bor. O'sha vaqt tig'iz payt. Men o'shani ko'rsatib beraman, keyin mijozimizga kerakli zapchasi qo'yib yig'ib beraman. Hozir birinchi o'chirtda o'shani ko'rsatib sizlarga tushuntirib berishga harakat qilaman. Xo'sh. Bu juda ham oson. Mana admotkadan kelgan bitta sim uziladi va regulatordan knopkaga ketgan sim uziladi. Kalasi ochiladi. Bir-biriga jipslashtirib izolyatsiya qilamiz. Faqat buni bitta minus tomoni bor. Оборот regulatori ishlamaydi. Apparat faqat tez оборотda ishlaydi. Lekin sizda imkoni yo'q paytida shunaqa qilsangiz bo'ladi. Zato apparat ishlayveradi. Bu o'zidan qolganini joyiga qo'yib qo'yamiz. Simlarning joylanganiga ahamiyat beramiz. Men hozir оборот regulatorini qilish yo'llarini hozir ko'rsatib berdim. Chunki оборот regulatorsiz ham apparatni ishlatsa bo'ladi. Faqatgina past baland bo'ladigan sistemasi ishlamaydi xolos. Hozir bu apparatni boshqatdan ochib turib, mana kerakli bo'lgan zapchasini qo'yamiz. оборот regulator mana yangi. Buni qo'yganimizdan keyin mahsulot qanaqa qilib ishlash kerak bo'lsa, xuddi shunaqa qilib ishlaydi. Sizlarga maslahatim, imkon qadar iloji bo'lsa servisga olib borib shu mahsulotni ehtiyot qismini qo'ydirish shart, kerak. Agar vaqt tig'iz paytda uzoqroq servisdan uzoqroq bo'lgan paytida xuddi shunaqa qilib vaqtinchalik ishlatib tursa bo'ladi. Bugungi sizlar bilan o'rgangan narsamiz shundan iborat edi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.